O'rtoqlar, man Bekoboddaman. Shu sovuqda заправка da bitta akamiz ishlayaptilar, ko'rayotgan bo'lsanglar. Hozir mana shu 200 ming so'm pulni mana bu yoqqa tiqamiz. Agar akamiz bizga mana shu pulni qaytarib bersalar, 10 million so'm pulni hammasini akamizga berib ketamiz. Ana endi заправка ga kiramiz. Ketdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, полный. Aka, mashinangizda pul chiqdi. Yo'q, hazillashmayapsan aka. Yo'q, sizni mashinangizda chiqdi. Serios. Ha? Iye, gap yo'q aka. Aka, gap bo'lishi mumkin emas. Videoga olsak maylimi? Mikrofon taqib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Sog'liqlaringiz yaxshimi? Bu pulni ataylab o'zimiz qo'ygandik, aka. Mana shu pulni qaytarib berganingiz uchun 200 ming so'm sizga, aka. Ya mayli, rahmat. Yo, серьезно. Ya mayli, rahmat kattakon. Bo'pti, nima pulni qaytarib berdingiz? Birovni haqidan qo'rqamiz. Ey, Alloh rozi bo'lsin aka, gap yo'q. Yana bitta savolim bor. Eng katta orzungiz nima? Eng katta orzum o'g'lim tuzalib ketishi. Nima bo'lgan o'g'lingiz? O'g'lim ko'chkasi отказ qolgan, ishlamaydi. Dializ oladi, реанимационный da. Hozir reanimatsiyadami? Tuzalib ketishiga necha pul mablag' ketar? 25 ming, 30 ming deyishyapti. Turkiyada operatsiya qilish kerak ekan. Azizlar, Alloh bizni joyiga yetaklab kelibdi. Akajon, mana shu pullarimiz sizga. Bu yerda 10 million so'm pul. Mana shu videoga like bosganlar barcha obunachilarim nomidan qabul qilasiz. Agar mablag' tarafdan yordam qila olmasangiz, mana shu videoga like bosing, videoni ko'proq insonga tarqating, kommentariyaga farzandlarini haqqiga duo qiling, kommentariyaga saxovat peshalarini chorlab ham bizni mana shu yaxshiligimizga sherik bo'lishingiz mumkin albatta azizlar. Akajon, farzandingiz tuzalib ketsin. Xudo xohlasa biz obunachilar bilan buni uddalaymiz. Birgalikda katta kuchimiz o'rtoqlar. Sabablarni qilamiz, qolgan hammasi Allohdan. O'rtoqlar, videoga befarq bo'lmanglar. Sizlardan iltimos, boringlarga shukur.